Ramazonni mana baholasa 5-chi kuni. Dal, naborlarni 35 ta davom etamiz. Qayerga bu? Yangiliydi. Farg'ona Zarkent tumanimiz. Rasiyeli kızım ya, sen de onları sokmayın oğlum.
Onlarını bafiga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, uylar bo'lsin. O'zim bilan o'zim olib o'sib ko'karib yurishlar bo'lsin. Hamma bolalarning jonini sog'sin, qatorida o'zini maqsad salomat bo'lsin. Qatorimizdan xato bo'lmaylik. Sizlar ham shu kunlarda jamoadan kelgandan keyin qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Rozi bo'linglar, sog' salomat bo'linglar. Nima niyatlaring bo'lsa, niyat maqsadlaringizga yetib.